Assalomu alaykum hammaga. Yana bitta obyektimizni topli pol va adapterni ilhomma montajlarni tugatdik. Bu yerga xo'sh batareyani kichkinasidan qo'ydik. Topli batareyasini chiqardik bu yerda. Xo'sh topli poldan chiqayotgan issiqlik yetmayotganligi uchun xo'sh kichikroq batareya qo'yib berdik. Ko'cha -16 gradusga hisobladik bu yerda. Bitta hammamiz bo'ldi. Bu yerda bitta uloq tushdi. Uloqni press bilan qo'ydik. Zanglab ketmas uchun shunday qilib izolyatsiya qilib qo'ydik. Bu yerda bitta dush, bu yerda bitta rakovina. Bu joyda bitta hojatxonamiz bor. Bu yerda ariston qiladi. Luchovый sistema qildik bu yerlarda. Ochganda sirazi suv tushishligi uchun bu yerga topli polimizni kollektori, bu yerda oshxonamiz. Oshxonamizda 60 cm yerini qo'yib qilmadik, mebel bo'lganligi uchun.